Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Zebin sopani oldida nimaga buncha har xil narsa ko'p? Bu nima uchun? Bu nima uchun? Bu nima uchun? Zebin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman, psixomet klinikasini rahbariman va bugun siz azizlarimga rakofobiya haqida, onkofobiya haqida ma'lumot bermoqchiman. Mana qarang. Bu go'yoki bir narsa ichida bir narsa bor. Inson o'zini ichida mana shunaqa o'sma, mana shunaqa bir qattiq narsa, mana shunaqa bir yot narsani tasavvur qiladiki, go'yo buni insonning ichida mana shunaqa qilib ko'payib ketgan, butun tanasini egallagan. Ana shu organlarni mana shunaqa qilib, sekin-sekin ichichiga kirib boradigan o'simtani his qiladi. Bu o'simta uning tanasida emas. Bu o'simta o'sha insonni zaharlagan miyasidadir. Mana bu inson zaharlandi. Uni tanasi emas. Miyasida rak degan fikr, yopishqoq fikr paydo bo'ldi. Go'yoki uning ichida nimadir qottarib, o'sib, rakka aylanib, ertaga o'limga aylanadigan narsa bo'lyapti. Va har safar inson o'zining ichidagi fikrlari bilan mana shu tanasining ichidagi yo'q, go'yoki yo'q narsani ichida mana shunday sezib, butun tanasini, butun organizmini, butun miyasini, halqumini, yuragini, o'pkasini, talog'ini, ko'krak qafasini, ko'kragini, bachadonini, oyog'ini, nervini, muskullarini mana shunaqa rak bo'lib qoldimmi, rak bo'lib qolishim mumkin, menda rak bo'lib qolishim mumkin degan yomon niyatlar bilan zaharlaydi. Bu o'tayam qo'rqinchli, o'tayam insonni uxlamaslikka, o'zini ichida, miyasida rak bo'lib qolishi mumkin degan xayollardan, qo'rqishdan, o'lib qolishdan, yotib qolishdan, rak bo'lib qolishdan qo'rquvga sabab bo'ladi. Endi boshqa bitta inson borki, u inson juda ham halovatda yashaydi. U insonning tanasi juda ham rohatda yashaydi. U insonning miyasi juda ham halovatda yashaydi. U insonning o'ziga, tanasiga, ichki organizmida bo'layotgan hamma narsaga shunaqa ham bir rohatli ishonchi bor. Bu har doim o'zini tanasini yaxshi fikrlar bilan, yaxshi energiya bilan, yaxshi niyatlar bilan quvvatlantiradi. Yuragi bilan go'yo gaplashadi, o'pkasi bilan go'yo gaplashadi, talog'i bilan go'yo gaplashadi va unga mana shunaqa yaxshi fikrlarni bildiradi. Buncha ham mani organizm yaxshi ishlaydi. Hech joyimda birorta marta kasal bo'lmaganman. Va insonning immuniteti, ichki gormonlar almashinuvi, ichidagi qonni ichidagi bo'layotgan jarayonlar xuddi mana shunaqa yorqin. Rak bo'lib qolishdan qo'rquv, miyani zaharlanganligini qanaqa qilib men bunday nurli holatga keltirishimiz mumkin. Bu diagnozmi? Ha, bu diagnoz. Ha, bu nevrozning bir ko'rinishi, nevrotik buzilish hisoblanadi, onkofobiya, rakofobiya va endi ana shu yopishqoq fikrlarni miyadan o'chirib berish kerak. Buning uchun biz o'chirish metodlarimiz mana shu yomon fikrlarni miyadan sug'urib olib, so'rib olib, yo'qotadigan va uni kamaytirib, tashavorib, o'rniga yaxshi fikrlarni quyib beradigan metodlarimizni oti bu kognitiv behavioral terapiya, EMDR terapiya, ya'ni miyadan mana bu men rak bo'lib qolishim mumkin degan xavotirli, bo'lib qolsamchi degan xayollarni o'chirish hamda xavotirli fikrlardan qutulish uchun xavotirga qarshi bo'lgan metodikalarni siz azizlarimga taqdim etamiz.
O'zing qo'lga ol, o'zingni qo'lga ol emas. Biz aytayotgan, biz sizga bergan instrumentlar bilan men rahat bo'lib qolyapman, men rahat bo'lib qolishim mumkin, men rahat bo'lib qolishdan qo'rqayapman degan bostirib kelgan kechayu kunduz, hatto uyg'onsangiz ham uyqudan oldin ham bo'layotgan fikrlarni yo'q qila olasiz. Bu oddiy fikr ekanligi, bu amalga oshmasligi, sizning organizmingiz nurlardan iboratligiga, jigaringiz, taloqingiz, o'pkangiz, ayollik, erkaklik organlaringiz hammasi yaxshi ishlayotganiga ishonch paydo qilasiz. Tanaga orientirlangan psixoterapiya metodimiz bor. Ya'ni tanaga diqqat qaratilgan fikrlarda nevroz bo'lsa, biz uni o'chirib tashlashni o'rgatamiz. Bizga murojaat qiling. 90lik 944 46 12 YouTube, Facebook, Instagram, Telegram platformalarimizda biz bormiz. doktorzemirson.uz saytiga kirib, sizda xavotir bormi, sizda depressiya bormi degan testlarimizdan ham o'tishingiz mumkin. Bizga murojaat qiling. Siz va sizning yaqinlaringizga yordam kerak bo'lsa, rakofobiya, rakdan qo'rqish nevrozi bo'lsa, biz sizga yordam beramiz.